ekologiya va atrof muhit muhofazasi bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Tadqiqot, loyiha texnologik, servis xizmatini ko'rsatish, ishlab chiqarish texnologik, tashkiliy boshqaruv. Davlat va nodavlat tashkilotlari, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi, viloyatlar va Toshkent shahar Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmalaridagi lavozimlarda hamda respublikadagi mavjud vazirliklar tasarrufidagi korxona va tashkilotlarda ekolog mutaxassis, Ekologiya va atrof muhit muhofazasi ta'lim yo'nalishi bo'yicha Bakalavriat bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumkasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.